Qiyomatda Rasululloh kelsalar-u, "San meni sunnatimdan uyalgan eding, san meni sunnatimdan yuz o'girgan eding" deb indamay qaytib ketib yuborsalar, sahobalar bilan birga jannatga kirib ketsalar, biz qolib ketsak nima qilamiz? Rasululloh nima qilamiz? Rasululloh jannatga sahobalar bilan, Abu Bakrlar bilan kirib ketsalar, biz qolib ketsak qiyomat kuni qanaqa holat, nima tatiydi biz uchun? Biz dunyoda shuncha Rasulullohsiz yashadik, ko'rmadik. Yuzlarini ham ko'rmadik. Qo'llarini o'polmadik. Rasulullohni bag'rimizga bosolmadik sahobalar. Endi jannatda ham ayrilib bo'lsak-chi? Jannatda Rasululloh sahobalar yig'lashdi. Ey Allohning Rasuli, biz sizsiz nima qilamiz qiyomat kunida? Bu dunyoda sizga o'rganib qolganmiz, sizni forlaringizga o'rganib qolganmiz, sizsiz nima qilamiz deyishdi.